Xo'p, hammaga assalomu alaykum. Qardosh kuchim hammaga dushun rahmat. Bilmayman nima deymoqchiman. Shu bo'yda emotsiyaga berilib ketdim. Rustam tushunmaganligi sababli emotsiyaga berilib ketdim. Короче, Rustam mening testda gapirganiga endi men noto'g'ri tushundim emotsiyani. Впереди камера. Noto'g'ri tushundim, shunday qilalarım qilardi. So'kin ayran qilishdim. Buning uchun televizorda ko'rganlar uchun, tomoshabinlar uchun hammadan ming bor uzr, meni kechiringlar. Da shunaqa xarakterim bor. O'zim bosib turaman, emotsiyam ushlab turolmadim. Buning uchun hammadan uzr so'rayman. Hammaga assalomu alaykum. Hop, yana bir bor hammaga assalomu alaykum. Xudoga shukr bo'yda restoranimda tug'ildim, tayyorma yo'q. Nima demoqchiman? Aktivligiga Paruz aka birinchi kunga men tayyorman, qo'y beringlar. Birinchi kuni yana o'shaman, Indinga yana o'shaman. Indinga yana ko'rishamiz birinchi kuni. Toshkent Humariyda. Hammaga paddish kuchim, dushun rahmat. Sizlar paddishkilar ko'rib shu xursand bo'ldim. Bugun Humariyda. Anchadan beri bunaqa paddishga unaqa tushib his qilmadim. Bugun maza qildim. Shunga yarasha bo'yan ko'rsatdim. Shunga sharoitlar ko'rsatdim. Hammaga dushun rahmat paddish kuchim. Aktivligiga Paruz aka sapeni beringlar. Men tayyor. Hammaga assalomu alaykum. Qanaqa nima deyman? Xursandchilik ustiga xursandchilik. Bugun bo'yda yutdim, Xudoga shukr. Bugun onam bilan ammam Nuridan kelishdi. Onam Hoji kelinglar. Sobir opa sizga ham shuna rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Siz sabab Alloh, siz sabab onamlar Nuriga kelishdi. Rahmat katta hammaga.